Son çurası Hernia femoralis. Kamroq uchraydi va pupart boylamidan pastda joylashadi. Ko'proq ayollarda va chap tomonda kuzatiladi. Diagnostikasi. Son churasi pupart boylamidan pastroqda son aval chuqurchasi zonasida, qov dumboqchasidan pastda lateral joylashgan kichiroq shish bilan xarakterlanadi. U chovda og'riq bilan o'tadi. Ba'zan dispeptik buzilishlar, qorinda bo'lishi yoki qabziyat bilan birga kechadi. Aksariyat un tomondagi churra surpanuvchan bo'ladi. Joyiga kiritib bo'lmaydigan churra ichida ko'pincha charvi bo'ladi. Churaning hamma tipik simptomlari: kuchanishda kattalashadigan va yotganda yo'qoladigan burtma, yo'tal turtkisi bo'lganda va pupart boylamining medial yarmida pastdagi tipik joylashuvda diagnoz qo'yish oson. Juda semiz va to'la ayollarda churaning pupart boylami munosabatini aniqlash qiyin bo'lganda tutashtirib turadigan chiziqdan foydalaniladi. Bundan tashqari, son churalarining differensial diagnostikasini urug' tizimchasi lipomasi, aval chuqurcha limfadeniti, son venalarining varikoz kengayishi, xavfli o'sma metastazi, son tomirlari anevrizmasi bilan o'tkazish kerak. Son churalari faqat operatsiya qilib davolanadi.